Oshnasi, traktorni xo'rozini oldingiz. Xo'rozini oldim. Kattasidan ushlab. Endi bug'doyni o'rdingiz. Pul yana ko'p. Yana bu bug'doyni pullari tushdi yana. 4 korpus, 5 korpus pullik so'rab yuruvdingizmi? Mana. So'rab yurdim. Mana 4 korpuslik aylanma, 5 korpuslik aylanma, перед плужник gacha bor mana. Siz xohladingiz o'zi перед плужник i bo'lsin, отвал i katta bo'lsin. Bundan ortiq katta отвал lik topolmadim sizga to'g'risi. 1 tonna 200 kilo. Ya'ni 140 ot kishilik traktoringiz uchun. Mana katta traktor olib qo'ysangiz 200 ot kishilik, unga плуг ka mana 5 korpuslik плуг. 1,5 tonna og'irlikda перед плужник i bor. Отвал i 50 dan baland, ballonlarigacha bor. Захват ham borku, yorib yuboradigan. Sifatga gap yo'q. Garantiya beraman. Bosdikmi? Bosdik. Do'stlar, sizlarga ham shunaqa pul kerak bo'ladigan bo'lsa, mana do'stimga o'xshab kelib, xohlasanglar muddatli to'lovga 0% lizing asosida ham xarid qilsanglar bo'ladi. Xohlasanglar shtiriga, naqdiga ham olib ketsanglar bo'ladi. 4 korpus, 5 korpus aylana плуг larimiz yetib keldi. Telefon nomerlar qoldiraman, aloqaga chiqsanglar, 50 milliondan yuqori bo'lgan любой texnikani kelib olib ket, доставка sini tekin, gapimga javob beraman.